14 yoshli tikuvchining 3-mavsumiy komplekti sotuvga chiqdi. 85 ming so'mlik komplektimizga nimalar kiradi? Keling, birma-bir sizni tanishtiraman. Kelayotgan ro'zai Ramazon oylarida, hayit bayramlarida jajji qizaloqlaringizga chiroyli hadyalar qilmoqchi bo'lsangiz, bu komplektim aynan sizlar uchun. Yumshoq va sifatli vellur matosidan tikilgan двойка chalarim qizaloqlaringiz uchun juda ham qulay va chiroyli ko'rinish beradi. 85 ming so'm evaziga siz nafaqat shunaqa chiroyli двойка chalarimizdan, balki shunaqa komplekt заколка chalarimizga ham ega bo'lasiz. Sifati va chiroyi, manimcha, videoda ham ko'rinib turibdi. Bu mavsumiy komplektimni ikki xil rangda chiqardim. Birinchisi ko'rganingizdek malla rangda, ikkinchisi esa shunaqa chiroyli feruza rangda. Bu komplektchamizni bittagina farqi bor. Xohishingizga ko'ra yengchasi va lozimchasini qismali yoki qismasiz qildirsangiz bo'ladi. Hammani xohishiga moslab beramiz. Ko'rib turganingizdek, заколка chalarimiz ham sifatli va qulay. 85 ming so'mlik hamyonbop komplekt набор im sizlarga yoqadi degan umiddaman. Заказ larni bemalol direktdan yozishingiz mumkin. Заказ asosida 6 yoshdan 10 yoshgacha bo'lgan qizlarimiz uchun 99 mingdan chiqarib beramiz. Videoni yaqinlaringizga yuborib, layk bosishni unutmang.